Assalomu alaykum Vodiy.uz kanalining ashaddiy obunachilari va bizni uzoq yaqindan kuzatib borayotgan chorvador akalar. Obunachilar, xudo xolasa bugun ekran qarshisiga yaxshilab o'tirib olasiz. Sababi mana bunday chempion muqalarimiz yetib kelgan akalar. Laykni bosib, maksimalni поддержка qilib turasizlar. Qo'limizdan kelgancha chiroyli qilib narx-navosini yoritib berishga harakat qilamiz akalar. Manzillarimiz akalar Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'i Qatag'on mahallasidan o'sha trenddagi va mana bunday chempion muqalarda keltirayotgan Nurullo akamning mini fermasidamiz akalar. Xo'p, bugun haftaning dushanba kuni 22 iyun 2026 yil akalar. Xudo xohlasa qo'limizdan kelgancha narx-navoni yoritib berishga harakat qilamiz. Videoda kamchilik, xatolar bo'ladigan bo'lsa, oldindan uzr so'rab qolamiz aka. Jonivorlar ko'ring. Xudo xohlasa chempionlaridan kelgan. Mana bular. Xo'p, videoni ko'p cho'zmaymiz. Akamni o'zlariga uzunlik. Assalomu alaykum. Abdulhamid, Aka. salomatsizlar? Aka, oldingizmi? Assalomu alaykum obunachilar, sog' salomatsizlar? Uka, xudo xohlasa mollarimiz keldi uka. Sorti sifati yaxshilari keldi uka. Molni xudo xohlasa uka ko'chatdan boqaman. Zo'ri bo'lsin, go'sht qiladigan, boqib baraka topadigan akalar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqsa, xudo xohlasa molni uka yaxshiroq olib qo'ydik. Ishni bitiramiz aka, xudo xohlasa. Voy, jonivor, mana turishlarni qarang aka. Xudo xohlasa mol zo'rlab keldi uka. Voy, joning sog' bo'lgin. Aka, soniga nechta? Uka, soniga 12 ta, bitta molimiz Bo'ldi. Akalar, bitta molimiz bu tarafga to'g'risi o'tib ketib qolib, qochib ketib qoldi. Xudo xohlasa uni ham ko'rsatamiz. Mana bunday ola парода российский ishqibozlariga aka videoni jo'natib qo'yasizlar, mana qarang turishini. Orqa boshlari ideal variantlaridan. Aka, yo'qolsam videoni boshlayveramiz. Uka, boshlayveramiz. Nechtasini bir qo'yib beramiz aka? Uka, bu yerda har xil mol to'g'risi. Hop. Hammasini bitta qo'yib beraveraman. Bo'ldi. Hammasini bitta qo'yib beraveramiz. Qo'yib beraveramiz. Katta, kichik qo'yiq 15 millionlik ham bor uka ichida. 13,5 lik ham bor, 12 millionlik ham bor. O'shanga общий summada bitta qo'yib beraman aka. Bo'ldi aka, zo'r ish bo'ladi ekan. Оптом yeriga. Birinchisiga mana uka. Akalar, xudo xohlasa birinchisiga shved порода siga mansub. Jalla yaxshilab qarab turinglar, ha. O'tkazib yuborish yo'q. Mana bu ikkinchisi akalar mana. Orqa pachkasini ko'rsating uka. Xudo xohlasa orqa boshlari ideallar, oyoq qo'llariga ham alohida e'tibor 95 beradi. atrofida uka. Hop. Uchinchisiga mana maydamiz bor uka. Hop, uchinchisiga akalar mana kichkintoy. Yakkalabga narxi uka 9 million so'm. Ha, 9 million so'm. Ha, 9 million so'm. Akalar, yakkalabga 9 million so'm. Uka, mana 11 million 500 dan qo'yib qo'ydim. 11 million 500 ming so'mga akalar Eston ishqibozlariga mana. Yakkalabga aytdim. Xudo xohlasa Uka, mana 11 million so'm ketdi. 11 million so'm keldi mana akalar. Ay, jonivorlar. Olibdi 11 ga aka. Bunisi ham 11 million bor. Voy, mashalloh. 11 million so'm. Akalar, 11 million 500 ming so'mga mana obunachilar. Ay, joning sog' bo'lsin. Narxi 12 million so'm turadi. Hop, 12 million so'm obunachilar mana. Shved. Shvedda ham turi ko'pda obunachilar. Narxi 11,5 uka. Hop, olachasidan mana akalar. Ay, jonivor. 13 million 200 ming so'm. 13 million 200 ming so'm. Yaxshi olgan mashina. Shuni o'rgan. Mana bunisini ko'ring. 15 million so'm. Narxi mana uka 13 million 500. Hop, oldindagi tara oldinda o'tib ketgan akalar 15 million so'm mana chekkadagisi. Mana bunisi 13 million 200 dedingizmi? Ha, 13 million 500 ming so'm. Lekin sifati zo'r ekan bu, qarang. 13 yoniga qo'yib qo'ygan bitta yaxshi bir qo'shamiz bor. Uni videoda oxirida ko'rsatib qo'yamizmi? Qochib ketdi. Uni O, tarafga ketib qoldi akalar. Bo'ldi. Xo'p, aka, endi qarang. Hammasini bir joyga nechi puldan beramiz? Hammasini bir joyga qo'ygan 15 million 13,5 13. Hop. Qo'yib suyuq olib 9 lik ham bor uka. Hop, Hop. 13 million 200 yuringlar. 12 million 500 mingdan ketaveradi uka. 12 million 500 ming so'mdan. Ketaveradi. Hammasini bir joyga qo'yganda 12 million 500 yana kami ham bor. Voy, joningiz sog' bo'lsin. Obunachilar, xudo xohlasa 12 million 500 ming so'mdan chiroyli qilib yetkazib olib borib beriladi. Albatta, kami xayri bo'ladi aka. Telefon qilasiz, Vodiy.uzdan chiqyapman deng. Chiroyli qilib ishingizni bitirib berishadi. Xo'p, endi shu yerda videomizni ozgina pauza qilib turamiz. Bu tarafga qochib ketgan buqachamizni ham ko'rsatib boramiz akalar. 12 million 500 ming so'mdan laykni bosib, hurmatli obunachilar, qochib ketgan buqachamiz mana. Xudo xohlasa shu ham ketadi. 12 million 500 ming so'mda ichida akalar mana. Aka, yakkalabga nechi pul? Uka 12, hop, yakkalabga 12,5 bahasi. Yakkalabga ham 12,5. Xudo xohlasa obunachilar yakkalabga ham 12,5. Hozir asta endi mana mol qo'yapmiz, mollarimiz saqalib ketib qoldi. Laykni bosib qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Kanalda mehmonlar akalar, obuna bo'lib qo'yinglar, biz yuklab borayotgan videolarimizni eng birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muyassar bo'lasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar aka.